Barchaga assalomu alaykum. Sizlar bilan Zahir Masharipov. Hurmatli do'stlar, agar kanal rivoji uchun o'z hissangizni qo'shishni xohlasangiz, kanalga obuna bo'lib, videolarga like bosishni unutmang. Qani siz tayyor bo'lsangiz, biz boshladik. Film ikki sobiq mahbus Tom va Nik notanish furgonni avtoturargohdan olib qochishlari bilan boshlanadi. Ular avtomobil raqamlarini almashtirish uchun darhol furgonni eng yaqin tashlandiq joyga olib boradilar. Undan keyin bu odamlar do'konga kirib, arqon, qulflar va boshqa jihozlarni sotib olishadi. Tashlab ketilgan kvartiraga qaytib, ular xonani ovoz o'tkazmaydigan qilib sotib olgan materiallari bilan jihozlashadi. Bundan tashqari ular o'g'irlangan furgonni ham ovoz o'tkazmaydigan qilib daraxtlarni belgilash uchun o'rmonga boradilar. Shundan so'ng Tom va Vik kiyimlarini almashtiradilar va qo'l kishanlari, arqonlar, kiyim-kechak va qurol bilan sumkani yig'adilar. Kerakli hamma narsani tayyorlab bo'lgach, ular bino tashqarisida sabr-toqat bilan kutishadi. Shaxsini yashirish uchun niqob kiyishadi. To'satdan Stella ismli ayol ularning mashinasidan o'tib ketadi va mahbuslar tezda uni ta'qib qila boshladilar. Oxir-oqibat ular ayolni ushlaydilar va uni kuch bilan furgonga sudrab boradilar. Chunki u umidsizlikdan qichqirardi. Ichkariga kirgandan so'ng ular Stellani kishanlab oyoqlarini bog'lab qo'yishadi. Ular kvartiraga yetib borganlarida Stella ilgari ovoz o'tkazmaydigan xonaga olib boriladi va u karavotga mahkam bog'lanadi. Qaychi yordamida o'g'irlab ketuvchilar uni boshqa kiyimga majburan kiyintirishadi. Boshqa kiyimga kiyintirish vaqtida qizni yarim yalong'och suratga ham olishadi. Stella o'zini noqulay his qiladi va tuzoqqa tushib qolganini taxmin qila boshlaydi. Lekin u bu vaziyatdan chiqishga ojiz. Tom va Vik oxir-oqibat Stellani yordam so'rab yig'layotganda qoldirib, xonani tark etishadi. Ko'p o'tmay o'g'irlab ketuvchilardan biri Stelladan otasining elektron pochta manzili va uyali telefon raqamini berishini talab qiladi. Ammo u hamkorlik qilishga ikkilanib turganda, Vik unga shapaloq uradi va savolini takrorlaydi. Erkinlikni qaytarib olishga umid qilib, Stella tezda ularga so'ralgan barcha ma'lumotlarini taqdim etadi. Va o'g'irlab ketuvchilar tafsilotlarini bilib olgach, ular yana og'zini bog'lab xonani tark etishadi. Tashqariga chiqqanidan so'ng, Vik Tomning yuzidagi aniq bezovtalikni sezadi va hamma narsa ularning foydasiga bo'lishiga ishontiradi. Keyin u Stella va uning otasining fotosuratlarini yuboradi va uning xavfsiz qaytishi uchun 2 million dollar talab qiladi. Shundan so'ng Vik kvartirani tark etadi va unga Stellani diqqat bilan kuzatib borishni buyuradi. Va u qaytib kelganida u o'zi bilan 5ta bir martalik telefonni olib keladi va ular hali javob olmaganligini aytadi. Telefonlarini tuzatgandan so'ng ikki o'g'irlab ketuvchi Stellani ushlab turgan xonaga kirib, unga suv taklif qilishadi. Og'zidagi narsani olib tashlashdan oldin Vik Stellani jim turish haqida ogohlantiradi va agar kerak bo'lsa, uni qilishga tayyor bo'lsa ham unga zarar yetkazish niyatida emasligiga ishontiradi. Biroq Stella uning iltimosini e'tiborsiz qoldiradi va og'zidagi narsa chiqarilgandan so'ng darhol qichqira boshlaydi. Vik tezda og'zini yopadi va unga hech kim yordam bera olmasligini eslatadi. Shunday qilib Stella tushunib, bosh irg'adi va jim turishda davom etadi. Shundan so'ng Vik yana og'zini yopib, hojatxonaga borishi kerak bo'lganda, qo'l signallarini ishlatishni buyuradi. U darhol unga imo ishora qiladi, lekin o'g'irlab ketuvchilar unga hammom o'rniga idish berganda juda hayratda qoladi. Stella istamay hali ham to'shakda ushlab turilgan idishga bo'shanadi. Ayni paytda Tom ikkalasi uchun ovqat yetkazib berayotganda Vik uning tashvishini sezadi va Tomni sog'lig'iga ustuvor ahamiyat berishga va to'g'ri ovqatlanishga undaydi. Biroq Tom bu taklifni qat'iyan rad etadi va sherigini xafa qiladi. Uning ahvolidan xavotirda bo'lgan Vik aniq rad etilganiga qaramasdan Tomni majburan ovqatlantiradi. Shundan so'ng Vik puxta rejalashtirish zarurligini muhokama qiladi va ularning rejasining potensial kelajagi haqida fikr yuritadi. Bu esa umrbod qamoq jazosiga olib kelishi ham mumkin edi albatta. Ovqatni tugatgandan so'ng Vik xonadan chiqib ketadi, lekin vaqti-vaqti bilan Stellani tekshirib turardi. Keyinchalik Tom Stellani xonada ko'rish uchun ichkariga kiradi va u hojatxonaga borishi kerakligini bildiradi. Keyin u xavfsizlik kamarlarini yechib tashlaydi, lekin uni qurol bilan nishonga olishda davom etardi va qizga chelakdan foydalanishni buyuradi. Keyin Stella Tomdan qaramay turishini so'raydi va Tom qizning istagini bajaradi. Biroq Tom o'girilgandan so'ng qiz chelakni ushlab boshiga uradi. Qurol yerga qulab va Stella uni tezda ushlab oladi. Keyin Tomdan uni qo'yib yuborishini talab qiladi. Keyin yigit qurolni olish uchun unga yaqinlashmoqchi bo'ladi, ammo Stella to'pponchadan o'q uzishga ulguradi.
Bu tartibsizliklar orasida Stella Tomning niqobini yechib, uni kimligini ko'radi. Bu esa uni qattiq hayratda qoldiradi. Ikkalasi ham birmuncha vaqt kurash olib borishadi va oxir-oqibat Tom qizni yengib, uni karavatga qaytishga majbur qildi. Yigit Stellani, agar Vic ularning munosabatlari yoki so'nggi voqealari haqida bilib qolsa, ularga tahdid qilishi mumkinligi haqida ogohlantiradi. Va o'sha kuni Vic Stellaning otasi to'lovni to'lashdan bosh tortganini aytadi. Ammo u hali ham bu odam o'z qarorini o'zgartirishiga amin edi. Ertasi kuni ertalab Tom va Vic xonaga kirib, Stellaga otasi to'lovni to'lashdan bosh tortganini aytib, kameralarni o'rnatdilar. Vic otasini to'lovni to'lashga majbur qilish uchun Stellaning bitta barmog'ini kesib tashlagan videoni jonli efirda suratga olishni rejalashtirgan. Yotganliklarini tushuntiradi. Uning so'zlariga ko'ra, agar otasi pul to'lasa, barmoqni tiklash mumkin va ular og'riqni kamaytirish uchun og'riq qoldiradigan vositalardan foydalanishlariga ishontiradi. Stella og'zidagi narsa olib tashlanganidan so'ng ko'z yoshlari bilan otasidan uni qutqarishini iltimos qiladi va o'tmishdagi janjallari uchun uzr so'raydi. Va hatto homiladorligini aytib o'tadi. Vic barmog'ini kesmoqchi bo'lganida Tom bu videoning o'zi kifoya qiladi va unga qo'shimcha jarohatlar yetkazish haddan tashqari ko'p bo'ladi deb o'ylab uni to'xtatadi. Videoni tomosha qilgandan so'ng o'g'irlab ketuvchilar Stellaning xonasiga oziq-ovqat bilan qaytib kelishadi. Biroq Vic Stellani ovqatlantirmoqchi bo'lganida qiz aynan Tom uni ovqatlantirishini so'raydi. Vic rad etadi va vaziyat tez orada hal bo'lishiga ishonch hosil qilib, uni ovqatlantirishda davom etadi. Va ular ovqatlanayotganda Tom va Stella ilgari ko'rgan o'q qopqog'ini payqashdi. Tom ehtiyotkorlik bilan uni ushlamoqchi bo'ladi, lekin Vic nimanidir gumon qila boshlaydi. Biroq ovqatni tugatgandan so'ng Stella tasodifan o'q qopqog'i yoniga qoshiqni tashlaydi va Tom uni tezda ko'taradi. Vic Tomning shubhali xatti-harakatlari to'g'risida so'roq qilganda, Tom biroz asabiylashayotganini tan oladi. Keskinlik kuchayadi, keyinchalik Tom o'qdan qutulish uchun hojatxonaga boradi. Keyin u uni unitasiga tushirishga harakat qiladi, ammo muvaffaqiyatsiz bo'ladi. Shu bilan birga Vic Tomning hammomdan uzoq vaqt chiqmayotganini ko'rib, darhol chiqishini talab qiladi. Hammomning kirish qismida unga duch kelganida, Tom o'qdan qutulish uchun uni yutib yuboradi. Hech qanday shubhali narsani sezmay, Vic Tomning g'alati xatti-harakatlarini adrenalin bilan bog'laydi va u ilgari bunday narsalarni boshidan o'tkazganini eslatib o'tadi. Keyin u videoni Stellaning otasiga yuborish rejasi haqida gapiradi. Qizning otasi qisqa vaqt ichida to'lovni amalga oshirsa, Vic kelajakdagi erkinligi va boyligi bilan maqtanganidan so'ng ketadi. Va Tom o'z kompyuteridagi takvimni tekshirish imkoniyatidan foydalanadi. U Stella bilan ajrashganidan beri qancha vaqt o'tgan, agar qiz rostdan ham homilador bo'lsa, bola undanmi yoki yo'qmi shuni bilishga harakat qilmoqda. Xafa bo'lgan va g'azablangan Tom Stella bilan gaplashib olishga qaror qiladi. Yolg'on gapirishda va homiladorlikni soxtalashtirishda qizni ayblaydi. Biroq Stella haqiqatan ham homilador ekanligini qat'iy tan oladi. Ammo Tom uning halolligiga shubha qiladi. Keyin u Tomdan so'zlarini tasdiqlash uchun qornini ushlab bolani his qilishini so'raydi, lekin u hech narsani sezmaydi. Bu uning g'azabini yanada kuchaytiradi. Keyin u Stelladan nima uchun homiladorligi haqida hech qachon unga xabar bermaganligini so'raydi. Agar bu haqiqat bo'lsa albatta. Ammo Stella uni mas'uliyatsizlikda va kerak bo'lganida uni yonida turmaganlikda ayblaydi. Bunday javobdan xafa bo'lgan Tom, shuningdek Stella qamoqxonada unga tashrif buyurmaganidan noroziligini ham bildirib o'tadi. Ajablanarlisi shundaki, Tom Stellaning otasi qanchalik boy ekanligini tushunib, Stellani o'g'irlash rejasini tuzganini tan oladi. Biroq Tom hali ham uning homiladorligiga shubha bilan qaraydi. Shuning uchun Stella ulardan telefonini tekshirishni so'raydi. U yerda uning homiladorligini tasdiqlovchi xabarni topishini aytadi. Ammo u politsiya tomonidan kuzatilishi va ularning qayerdaligini osongina oshkor qilishdan qo'rqib, telefonni yoqishga ikkilanmoqda. To'satdan Stella qusishni boshlaydi, Tomni yordamga chaqiradi. Tom darhol unga yordam berishga shoshiladi va shu daqiqada ular ehtirosli tarzda o'pishishni boshlashadi. Biroq ular yaqinlik bilan shug'ullanmoqchi bo'lganlarida Stella Tomni karavatga kishanlab xonadan yugurib chiqadi. Afsuski u butun bino qulflanganligini va uning kalitlari yo'qligini tushunadi. U umidsizlikka tushib, uyali telefonlardan birini ushlaydi va politsiyaga qo'ng'iroq qiladi. Ammo afsuski qayerdaligini ayta olmaydi. Aynan shu paytda Tomning kurash paytida tushgan kalitlariga ega bo'lish mumkinligini anglaydi. Ayni paytda xonada Tom ham turibdi-da. Stella yana xonaga kirganda oyoqlari bilan kalitlarni olishga qiynalmoqda. Shunda qiz kalitlarni ko'tarish uchun egilgandan so'ng
Tom qizni bir urib hushidan ketkazadi. Keyin u Stellani yana karavatga olib boradi va uni yana bog'laydi. Ayni paytda Vic xushxabar bilan uyga qaytadi. Stellaning otasi to'lovlarni to'lashga rozi bo'lgan edi. Vic va Tom yangi boylik bilan qanday yashashlari haqida xayol qila boshlaydilar. Ertasi kuni Tom mikroavtobusni tayyorlash uchun tashqariga chiqqanda Stellaning homiladorligini tasdiqlovchi qog'ozni topadi. Bu nihoyat uning shubhalarini tasdiqlar edi. Ular Stellani qayiq omboriga olib borishga tayyorlanayotganda Vic doimiy ravishda ishlaydigan telefonga duch keladi. Shundan so'ng Vic telefonni tekshirsa, politsiyaga ham qo'ng'iroq bo'lgan ekan. Tabiiyki, Stella telefon qanday uning cho'ntagiga tushib qolganini bilmayman deb aytadi. Ammo Vic jahl bilan qizni uradi va nimaga haqiqatni aytishni xohlamayapsan deydi. Bundan tashqari qiz Tomning ismini qayerdan bilishiga ham hayron qolayotgan edi. Xonani aylanayotib Vic devorga otilgan o'qni topadi va qizni yana qayta so'roq qilishni boshlaydi. Va bu gal Stella unga bor haqiqatni aytishga majbur bo'ladi. Ayni paytda Tom so'nggi voqealardan bexabar holda uyga qaytadi. Boshqa tomondan Vic yana Stellani ushlab turadi va Tomdan nima uchun Stellani tanlaganini so'raydi. Ammo ajablanarlisi shundaki, Tom o'zini himoya qiladi va bu shunchaki taxmin ekanligini va aslida uni tanlagan Vic ekanligini ta'kidlaydi. Ayni paytda Vic nimadir noto'g'ri ekanligini his qiladi, ayniqsa Stellaning g'alati xatti-harakatlari tufayli. Bundan tashqari uning Tomga bo'lgan ishonchi susaya boshlaydi va u Tomdan boshqa sirlarini yashirmaslikni talab qiladi. Ammo Tom Vicni halolligiga ishontiradi va ular Stellani bog'lab, belgilangan joyga olib borish uchun uni behush holatga keltirishadi. U yerga yetib borgach, mahbuslar ongsiz Stellani qayiq omboriga olib borishadi va uni kishan bilan ushlab turishadi. Vicning aytishicha, Tom unga pul yig'ish uchun hamrohlik qilishi kerak. Keyin ular qayiq omboridan uzoqroqda joylashgan joyga borishadi, furgonni to'xtatib, o'rmonga borishadi. Ammo Tom pul olish uchun borganida, u yerda pullar yo'qligini tushunadi. Aynan shu paytda Vic Stellaning otasiga yangi manzilni berganini haqida g'urur bilan xabar beradi. Keyin esa Vic qurolini olib yigitni nishonga oladi. Tom Stella undan homilador ekanligini aytib, uni o'ldirmasligini so'raydi. Ammo tezda Vicning maqsadini tushunib, unga qamoqxonada qanday yordam berganlarini eslatadi. Vic ta'sirlana boshlaganda, Tom vaziyatdan foydalanib, u yerdan qochadi. Lekin tezda uni Vic otib tashlaydi. Yarador bo'lishiga qaramay, Tom Vic unga yetib borguncha tezda yo'q bo'lib ketadi. Oxir-oqibat Tom daraxtning orqasida yashirinishga muvaffaq bo'ldi. Shu bilan birga u o'q jarohatidan juda ko'p qon yo'qotyapti. Qayiq omboriga qaytib, Stella uyg'onib notanish joyda ekanligini tushunadi. U yordam so'raydi, lekin kutilganidek hech kim unga yordamga kelmaydi. Ayni paytda Vic belgilangan joyga boradi va pulni qo'lga kiritadi. Shu qadar katta miqdordagi mablag' joyida turganiga u juda xursand edi. O'sha kuni kechqurun u Stellaga o'ldiradigan ukol qilish uchun boradi va uni og'riqsiz bo'lishiga ishontiradi. Keyin Vic qizga zarba bermoqchi bo'lganida Tom xonaga kirib uni tayoq bilan uradi. Biroq u ko'proq zarar yetkazishidan oldin Vic g'azablanib uni otib tashlaydi. To'satdan Stella Vicni tepib yerga yiqitadi. Shu sababli uning qiroli sherigini yoniga tushadi. Shunda darhol Tom qirolni olib Vicni otib o'ldiradi. Keyin u kalitni olib Stellaga uzatadi va shu bilan birga unga erkinlik beradi. Ko'p o'tmay Tomning ahvoli yomonlashadi va oxir-oqibat u ham hayotdan ko'z yumadi. Ko'p o'tmay Stella kottejdan chiqib ularning mashinasiga yo'l oladi. Ajablanarlisi shundaki, u mashinada otasining pulini topadi va oxir-oqibat Stella o'zi va bolasi uchun yangi hayot boshlash uchun olgan pulidan foydalanishga qat'iy qaror qilib, o'rmonni tark etadi.